Kuyonni qovurilgan belagi, cho'rtani sarimsoq bilan dimlangan boshi, qora ikra, qizil ikra, ha, baklajon ikrasi. Chet eldan keltirilgan. Demak, nomlar yuqorida zikr etilgan grafinalar yomg'ir, qor, do'l uchun, ijara haqi olish huquqiga egalar. Ijozatingiz bilan men yana shuni ilova qilur edim. Yuqorida tilga olingan grajdanlar barcha namliklar uchun ham ijara haqi to'lashga majburlar. Shunday. Yaramas. Men bilan xato salomlashmadi. Ismi Bhagwan, ya'ni avliyo, lekin o'zi shayton. Shart bo'lgan kimki 1000 rupiya bersa, qizim champani o'shanga beraman deb. Bilaqada sho'rlik chekaram bo'yda o'tib ketarkanda. Bo'ldi-ya. Hay yaxshi, yana bitta ichaman-da ketaman, ishga borishim kerak. Lekin ikki og'iz gapirmoqchiman. Bilasizmi? Mana siz topilmaydigan odamsiz. Shahzodalikni juda o'rniga qo'yarkansiz, lekin bitta kamchiligingiz bor ekan janob oliylari. Anchagina feodal ekansiz. Masalan, xotinlaringizni haramda saqlab, o'z ixtiyorlariga qo'ymas ekansiz. Axir ular ham odam, bolachaqali bo'lish xohlashadi. Ularga erkinlik berishingiz kerak. Birodarlar, ikkita ekan kashkinlar. Bir-biriga juda o'xshaydi. Egizak ekan ular. Inspektor o'z kasalxonada, bunisini yordamga chaqiribdi. Hali boshlaganim yo'q. A, shunaqami? Ayting-chi, ortmaydimi? Bu ninaning diametriga bog'liq. Ayting-chi, ninaning diametri. Ay, voy! Bo'ldimi? Yashasin dunyoda eng azob sud, bizning sayot